İki ulug' daryo, amu bilan sir mehridan suv ichib yashnagan bo'ston. Tamaddun o'chog'i, ma'rifat yurti, bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Tingla, ovoz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Dedi Qodir Mavlo, charaqlab nur yondi, yarardi dunyo. Yarardi kun va tun, zaminu samo, ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Taniri diyori qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksal betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladim. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devoriy surat naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatun birinchi doston. Xuanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf, kitob chop etdi, kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor,
misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka ko'tardi. Ko'kda farzandlarim nomlari bilan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana bor bu timsol Registon erur. Haq so'zim kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardo'sh ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal. Ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlimuz bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon. G'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Bu yurt ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikiladi qad. Chinurunga ko'prik bo'ldi Samarqand. Dillardan dillarga, ellardan ellarga
gullarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, tilchilar. Barchasin tilagi hamkorlik edi. Murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan nur charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi tug'yon. Abu Nasr Iroq, Xorazmiy zehnin, Forobiy hikmatin beshigi I don't know when it's Farg'oniy, Beruniy donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fitti kitoblaring nuri shundan taraldi. İlk noda chizig'im, al-jabr ilmim, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi. Yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi sohibqiron muzaffar Timur. Jaholat lashkarim tormor etdim. Sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdim. Aytdim, qudratimdir faqat adolat. Adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon nasridan Sulton Ulug'bek. Ki olam ko'rmadi Sulton Alidek. Rasadkin bog'lanish zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. Ta hanuz moziyning kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. there it is. Ishq sirin ochgani keldi Navoiy. Ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin. Ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi farzona bo'l. Shu ish boshiga tushdi mardona bo'l.
huzurda baholar hikmatin ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin qo'ygan. zamonlar o'tacak quyun singari necha yulduz so'nib tamom yitacak Toki O'zbekiston ozod va obod bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. afsonalar yurti ozod hur diyor bag'ridan yangradi muzayyan kalom Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. yer yuzin sayqalin qadim maroqand osmoni nur sochib aytar marhabo Samarqand yuragi tengsiz Registon sizga quchoq ochib aytar marhabo. mehmon do'st va saxiy yurtning egasi do'stlarni olqishlab aytar marhabo